Hammaga assalomu alaykum. Bugun mana shunday o't olib kelib berdim. Shunday juda yaxshi ko'radi. Shunday yaxshi yeydi o'tni. Вообще mazza qilib yeydi lekin. Bu hamma bolalar 2 oyga borib qoldi почти. 2 oylik samец. Bular mazza qilyapti. Bu ham samka bo'g'oz. Kecha mana uyni qurib tashladi. Bugun ertam tug'adi. Bu ham samka. Bolalar hali uxlayapti. Menimcha hali ovqat bergani yo'q. Bo'ldi, hammaga xayr. Mana shuni videoni ko'rsatmoqchi edim. Mana shu yerda yaxshi ko'radi, juda yaxshi ko'radi. Mazza qilib yeydi ekan. Ustiga chiqma. Ustiga ham chiqadi. Bo'pti, salomat bo'linglar.